Geofizika hududida bitta 108 sotixlik uch qavatli obyektimiz sotilyapti. Под гостиница, har xil pulga keladi. Yo'lni ustida, Grand Sultan перекрёстка dan kelganda mana shu obyektimiz. Hozir ichini обзор qilib beraman, qanday, ketdik. Kirish qismimiz, kirganimizda katta hol bo'lyapti, reception, to'g'rimizda oshxona, 108 ga qurilgan. Birinchi qavatimizga bitta общий санузел. Oshxonamizni tagida podvali ham mavjud va orqasida o'zini санузел iga ham ega. Reception bu tomondan. Endi ikkinchi qavatga chiqamiz. Ikkinchi qavatga chiqishimiz katta hol bo'lyapti. Bu yerda котельный va ikkita xona bo'lyapti. Xonalarimizni ichida o'zini санузел iga ega, ko'rishingiz mumkin. Shifoneri bor. Kafelik joylar hisoblab pol qilingan. Uchinchi qavatga chiqishimiz va mana bu yerda oshxona qilsa ham bo'ladi. Va bu yerda 5 kishilik joy, katta xona. Ichida санузел bilan ko'cha tomonga qaragan. Endi uchinchi qavatimizni ko'rsatib o'taman. Uchinchi qavatga chiqishimiz bilan bitta санузел, oshxona va uchta xona bo'lyapti. Ichida санузел i bilan семейный xonalar bular. Bu yerda санузел, oshxonasi bor uchinchi qavatimizga ham. И плюс katta hol и balkon. Bu yerda bitta xonasi. Ichida санузел bilan va гардеробный. Bu yerda ikki kishilik двухспальный va garderob. Bitta shunisida nima yo'q? Санузел va mana bu yerda yana bitta ikki kishilik garderob плюс санузел bilan. Bu mehmonxonamiz Samarqand shahar Geofizika yo'li ustida bo'lyapti. Grand Sultan перекрёстка sidan Ulug'bekka chiqadigan katta trassani yo'lni ustida bo'lyapti. 108 ga sotixga qurilgan, 3 qavatdan iborat. Har xil turdagi biznesga to'g'ri keladi. Oldin mehmonxona bo'lib ishlatgan, kadastr hujjatlari bor. Narxi juda ham arzon. 180 ming edi, 170 ming emas, 160 ming emas, 150 ming deyapmiz. Срочно shoshilib qolinglar. Narxi juda ham arzon. Любой biznes qilsangiz bo'ladi. Med klinika, учебный центр yoki shu yo'nalish mehmonxonami. Hozir bunaqa obyektlarni yo'lni ustiga joy olib quraman desangiz, bundan ham qimmatga tushib ketasiz. Shoshilib qolinglar. 150 ming zo'r narx. Fikringizni kommentariyaga bildiringlar. To'liq ma'lumotni pastda nomerga qoldiraman. Bemalol telefon qilib aloqaga chiqinglar.